Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar va YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 3-dekabr. Bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidagi Durmancha mol bozoriga keldik. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha video olishga harakat qilamiz. Albatta videolarimiz yoqsa video davomida like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, bugungi videoda 6 oylik qo'y bozoridan boshladik. Qo'ylarimizni 3ta qo'chqar, 3ta sog'lagan qo'y qo'ysi 650 mingdan qo'shib berish mumkin. Yo, men 70 mingdan beraman, 7 dan qo'shib beraman deyshat. Qog'oz yozib qo'yib, farq 50 mingdan deyshat qo'y qo'chqarlar. Yettiden ötü biraz mı cinde pinde? Ötü biraz mı cinde? Vay bazı özümüne bir laf koyun. Herle kim yapıyor hemen. 650 milyon bir işim yok. Altıdasın. Her bir 650 milyon. Ve kimdeki o ya geldi? Bizdeki kanca kaldı Toka? Endi qiladi, endi keldi. Qancha baho aytasiz bularga? 13 baho aytasiz. Jupiga. Sog'lig'imga kelasiz ham sog'lig'im. 1 million 300 baho aytasiz. Maqtanchilik dasi chiqdi. Hozir yo'q hali. 500 dan bo'ladimi? Ha? Nima qo'shasiz? 500 dan. Kelasiyam sovuq bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ovozimiz past eshitilib qoldi, boshqa yerdan aytib o'tamiz. Mana 6 ta qo'zimizni 3 ta sovuq, 3 ta qo'chqar ekan, 650 mingdan qilishatib berishmayapti mana. Hozir ko'rsatib o'tdim. 7 dan bo'lsa beraman deyapti har birini. 650 mingdan berishmayapti. 3ta sovuq, 3tasi qo'chqar. Ha, bu ikkalasini bo'lsa 1 million 300 ming baho aytishyapti ekan. 500 dan qilsam berishmadi. Ozgina qo'shasi berib yuboraman deb turishibdi. Ikkalasi ham sovuq qo'zlar ekan. 500 mingdan berishmayapti ularni. Bo'yi basti yaxshi kelishgan sovuqlar ekan, ariqroq. Hurmatli obunachilar, mana ikkala sovlig'imizni qariroq ekan, yoshi katta ekan. Qisir ikkalasi ham yemlagani olishibdi. Jupiga 1 million 300 mingga. 650 mingdan olishibdi. Qo'ylarimiz bugun sal arzonroq ekan. Qo'ylar juda serob. Ikkalasini 1 million 300 mingga jupiga olishibdi. Ikkalasi ham qisir arriq ekan, haqiqatdan ham qo'ylarimiz yemlaydigan. Kelasi jupiga 13 qari qo'ylarimiz. Hurmatli obunachilar, mana bozorimizga 3 dona echki ham kiribdi. Rossiyskiy zotdor echkilar ekan, aytishlariga qaraganda 500 mingdan 1.5 millionga uchalasini berishmayapti. Qancha aka? Ancha bormi yoki jinevnining ishi bitadimi? Bormi? Qancha? 600 danmi? Ha, undan ham balandmi? Ko'ramiz aka. Bular necha oylik bo'g'oz? Sentyabrda qochgan. Necha oylik tug'adi echki? 6 oylik tug'adimi? 6 oylik. Bo'g'oz ekan, sentyabrda qochgan ekan. 500 mingdan qilishibdi, berishmayapti. 600 mingdan desam ko'ramiz deyishyapti. Bo'g'oz echkilar. Do'stlar, mana ikkita bo'g'oz qo'yimiz ham chiqdi. Bir oy 1.5 oyda tug'argan kelasi ham 1 million 200 mingdan olindi mana. Nargiz ikkinchi tug'ish ekan, mana bunisi birinchi tug'ishiga bo'g'oz ekan. Mana. O'zimiz jaydari qo'ylar ekan, lekin katta qo'ylar ekan, oyoq qo'l uzun. 2 million 400 mingga jip olindi. Chap tarafdagisi ikkinchisiga, o'ng tarafdagisi bunisi birinchisiga bo'g'oz ekan. Bir oy 1.5 oyda tug'ar ekan bo'g'oz qo'ylarimiz.
Dostlar, mana qısır qoyumuz 6 çəkən 700 min alındı. Topa doğru 700 min oldu. Qısır dişi 6 çəkən. 20 degan ariqroq qo'ygan. 700 mingga olindi. Do'stlar, mana ikkala qo'yimizni jupiga, ikkalasi ham sog'liq ekan, qisir sog'liq. Buni qo'zi, nargisi 2 tish ekan. 1 million 345 ming. Ikkalasi olindi. Qancha berdim? 1 million 345 ming. 1 million 345 mingga ikkalasi olindi. Akachi bo'lsa mana o'zi qolaversinmi, tuyin aka? Tuyin bo'lsa qolaversin. O'rasida peshamiz. Voy, mana qara. Ber. Tuyin bo'lsa qolaversin. 1 million 345 mingga ikkalasi olib olindi. Aldim. Tuyin bo'lsa ikkalasi. Naqa torting aka? Ha, 1 million 345 ming. Qo'ylarimiz haqiqatan bugun sal arzonroq ekan. Mana bu qo'zichog'imizni 550 mingga beraman deyishyapti. Oladigan akalarimiz 500 ming deyishyapti. Enasini qanchaga sotdingiz? Mana enasi ekan mana. Mana shu. 800 mingga sotishdi enasini, qisir ekan. 800 mingga enasini o'zini sotishib yubordi Adelni, bolasini 500 ming deyishyapti va akamiz 550 pulini payshanba kuni bersa ham bo'ladi, variantga ham beraveraman deyishyapti 550 ga. Bu akalarimiz naqqa 500 mingga bu sotadigan ekan, 500 mingga bermayapti. Qancha deysiz o'zi bo'lishini? 5 yarim. O'sha gapni. 5 yarim, asa tushib yurasizmi? 600 ming berasiz o'zi, mana. Tushib yurasizmi? Ya qara, 5 bo'lmaydi. 5 ga turilar. Ya, ya 5 ga bo'lsa. 5 ga. Mana, mana. Cho'mki bo'lsa 5 ga. Qancha qolgan 5 ga? Ya, ya. Peshanbaga berib olasan o'qilini qolganini. Ayni shu yaxshi. Ha, turganlarda peshanba kuni. Peshanbada nima tanlab olaman men nasib so'rab olasam. Hozir 5 tagan 5 mingga chiqib ketasizlar. 50 mingga talashtirishdi, 500 ming bu akalar qilishyapti, 550 ming qo'y degasi. Men chiqarib beraman bu qo'yni. Yukini ko'rdi ana, Hozir 500 ming beraman deyapsiz. 50 dollar bor. 50 dollar beraman. 475. Dast qo'chqarmi? Qolani 75. Qolani 75 mingda. 50 dollar hozir beradigan bo'lishdi. 75 ming qolyapti. Payshanba kuni berishar ekan 550 mingga mana sotildi qo'zichog'imiz. Semiz niq qo'zi ekan. 550 ming. Do'stlar, mana buzovlar bozoriga o'tdik. Mana unajim buzovlar, avlikol va belli galov lotlari. Hammasi unajim ekan. Siz so'rayveringchi bu aka. Qanchadan qilyapsiz sog'asiz? 450 dan qilishyapti bilmayapti. 4,5 milliondan? Tilla xolagan ustalar. Oldi men 8,5 bilyapti. Ustun. Qaysi kelasizmi? Qizillar nacha kelgan. Hammasiga javob. Mana qizil bilan nacha keda, avlikol bilan bel oq boshdi. 8,5 qilishyapti degan berishmayapti. Beligalov bilan avlikol. Bunisi ham avlikol ham uni ham, ha? 4 milliondan buyurmaysizmi? 4 milliondan. To'rtalasini 4 milliondan baho qilishyapti mana. 2 ta avlikol, 2 ta oq bosh ekan. Mana ikkala chekadan esa avlikol ekan. Tishlariga qaraganda o'rtadagilar beligalov.
4 milyondan hammasini qilishyapti. Hammasi xunajin. Hammasi xunajin buzoqlar ekan. Şey, bular necha oylik? Eng kattasi 5 oylik. Eng kattasi 5 oylik. 5 oylik, 6 oylik buzoqlar ekan. 8 oy, 10 oylik. Aka, bizga pasportni ko'rsatib turib shunaqa o'tkazadi, beradi. Qulog'ida pasporti bormi? 5 oylik ekan, mana 5 oylik, 6 oylik buzoqlar ekan. Mana Avlikol, Belgalov. Xunajin buzoqlari. Do'stlar, mana Novosk buzoqcha ko'chatlarimiz. Kelasi juppiga 8 million 450 mingga olishibdi mana. 6 oylik, 7 oylik Novosk buzoqlar. Ko'chatlari zo'r ekan. 8 million 450 ming mana. Qizil olasi juda chiroyli ekan. Quyosh bo'lar ekan. Almashtirib beramiz, shashlasan, pulni olaversin. Mana ushlab tursan, 8 million 450 mingga kat jupa olinibdi mana. Hujjatlar juda chiroyli. Novosk hujjatlar ekan. Ha, ikkala buzoqchamizni 4 oylik, 5 oylik ekan, jupaga 6 100 mingga olishibdi. Kelasini Novosk hujjatlar 3 milyon 50 mingdan. Ko'chatlar yaxshi ekan. Quyosh chiqib qolyapti yana. Qancha bo'ldi aka bu? Ha? Qancha bo'ldi? 46 bo'ldi. 46. 46 bo'ldimiz. Buni esa ikkalasi aytib o'tgandek 6 100 mingga olindi. Chiroyli qop-qora buzoqlar ekan. 6 100 Do'stlar, mana Novosk ko'chatlarimiz olindi. Mana 10 oylik ekan, mana juda chiroyli ko'chatlar. Uchtasi 16 500 mingga olishdi. 5 500 mingdan. Mana ikkala olar ekan, mana shvetimiz. 10 oylik ekan, hammasi old orqasi bir xildagi juda chiroyli ko'chatlar ekan. Bilinar ekan, chiroyli, buni shvet ekan. Shvetimiz ham juda yo'g'on ekan. 5 million 500 dan uchalasini 16 million 500 mingga olishdi. Ko'chatni ko'rib turganingizda mana ayib yo'q. Chiroyli Novoslar ekan. 5 million 500 dan olindi. 16 million 500 uchalasi. Do'stlar, mana Novoslarimiz mana qora olasi 4 million 150 mingga olinibdi mana. Qorasi 4 million 600 mingga olinibdi. Qorasi sal semizroq, ham yuqoriroq ekan. Bunisi shaq o'skaroq ekan. Ningichkaroq ekan qoraga qaraganda. 4 million 150 ming qora ola. Qorasi 4 million 600 ming olishdi mana. Mollarimiz sal tushibdi o'tgan bozorlarga qaraganda. Mana yemlangan novoslarni qatoriga o'tdik. Novosimiz 2.5 yashar ekan, 11 million 500 mingga sotildi. 11 million 500 ming. Ekmal. Katta novos ekan. Yana yemlaydigan ekan, rosa semirib ketmagan ekan ammo. 11 million 500 ming. Yana bitta Novosimiz sotildi, yemlangan, 2 yashar ekan, 81ga sotildi. 8 million 100 ming. Bu bo'yi kichinroq ekan, nariga qaraganda. Yana yemlaydigan ekan buni, yemlasa bo'ladi yana. 8 million 100 ming. Arqa tomonidan ko'rinishi. 8 100 mingga olingan Novosimiz. Hurmatli obunachilar, bir dona galdan Novosimiz kelibdi. Eng katta Novosimiz bugungi bozorimizdagi 14 500 mingga berishmayapti.
2 yaşar ekan. Qonni katta ekan juda. 14 million 500 mingga berishgan yo'q. Katta novoz ekan bu. On to'rt million 500 ming berishgan yo'q. Hurmatli obunachilar, bu novvosimiz 11 million 200 mingga olindi mana. Yemlangan novvos ekan. 11 million 200 ming sotildi. Sənət, 11 yarım qıldı, təsəb getirdi, olmadı. 11 yarım yoxdur. Üzün arxasına verdim. 11 yarım vermədim ertələb. Vergənidir. Ha, vergənmidi. Olmadı. Ertələb 11 yarım milyon qılışğan ekan, alışıb durub qaytarıb verişğan ekan. Hazır indi mana 11 milyon 200 minə olishdi. Boshiga shiyachilaveradi. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi video sumkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Bizdan yiroqlashmang.